Amaki qayerga ekan, amaki? Bolam, manga qarab to'g'ri ketaman, yo'lga chiqib qolaman, bo'laman. Bo'l, amaki, o'tiring. Faqat meni bir bolam borda, yosh bolam, hozir kelam. Oldimga o'tirib olsam, pul olmaysanmi unga? Mayli amaki, chaqiring o'g'lingizni. Ana o'zi kelyapti, kel bolam. Olim, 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 olim. Bismillahirrahmanirrahim. Qani bolam, kel o'zimda kichkintoyim o'zimda. O'zimda kichkintoyim man. Amaki? Amaki, o'g'lingiz shumi, amaki? Eng kichkintoyim mana shu bo'ladi. Hayda oğlum. Amaki, o'g'lingizga qarang, teginib tashlayapti hamma narsaga. Ay bolam, tegma, birovni narsasi, tegma mayli, indama. Ha, nima bo'ldi bolam? Atshi, ikkovga. Qaytib ikkalangga oldimdan chiqmanglar. Bolam, qariyalarni norozi qilganingdan keyin shuda. To'ppa to'g'ri. A?